Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda 2023-yil 11 mart kuni boshlanadi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 50 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat qiling. Muborak Ramazon oyini qarshi olishga tayyorgarlik ko'rish. Mahallalar, aholi turar joylarini obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlash maqsadida 2023 yil 11 mart kuni umumxalq xayriya hashari o'tkaziladi.